Assalomu alaykum, Dubai House kuzatuvchilari! Mani gullarim, ustimdagi двойка ni bugun sizlarga обзор qilib beraman. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Materiallariga gap bo'lishi mumkin emas, fasonni qaranglar. Xohlanglar, man uzun kiyolmayman, manga удобно o'ranganman. Uzun bo'lmasin, qulay bo'lsin deydiganlarga ham ketaveradi. Ustidan плащ, uzun narsalar tashlab, ichidan kiyib ketishga ham ketaveradi. Ochiq yuradigan ayol qizlarimizga ham, o'rangan ayol qizlarimizga ham birdek yarashimli shunaqa двоечка lar. Materiali endi alohida bir mavzu. Yenglari mana shunaqa tuymali, bemalol yechib, tepagacha ko'tarib, tahorat olishingizga qulay ishlangan. Ro'mollarimiz ham Dubai House'da. Buni расцветка lari ustimdagi choco rangi, mana bunaqa qora ranglari bor. Размер lari XL dan 5XL gacha. Hozir ustimda 4XL kiyganman, ya'ni mana бедра laringiz bildirmayman deb tashlab turadigan размер i. Torroq kiyaman desangiz, kichkinaroq размер ini olaverasiz, ya'ni o'zbek размер ida 52, 54 atrofida to'g'ri keladi. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Dubai House'ga obuna bo'lishni unutmang.